Meni qanday duo qildingiz, ona? Omad ostonamni o'yib yubordi. Meni qanday duo qildingiz, ona? Alamlar qo'limdan qo'yib yubordi. Meni qanday duo qildingiz, ona? Tuproqni ushlasam o'zgarar zarga, g'animlar boshimga otgan toshlari yetib kelgunicha aylanar parga. Meni qanday duo qildingiz, ona? Yaxshilar o'radi to'rtta tomonim, avvallari biroz xudbinroq edim, endi sezilmaydi zarra yomonim. Meni qanday duo qildingiz, ona? Yonib kuymasam ham yurishar ishlar, har kuni ko'nglimga kirmoq istashib, baxtlar eshigimda kutib turishar. Meni qanday duo qildingiz, ona? Gullar ochiladi qadamim sari, bolam deb bir kulib qo'ysangiz yana yorishib ketadi yuragim qari. Meni qanday duo qildingiz, ona? Anduhdan to'kilgan tomchi yoshim yo'q, faqat shodliklardan ko'zlarimda nam, borsizki birovga egar boshim yo'q. Meni qanday duo qildingiz, ona? Omad ostonamni o'yib yubordi. Meni qanday duo qildingiz, ona? Alamlar qo'limdan qo'yib yubordi. Meni qanday duo qildingiz, ona?